eritmalar to'qqizinchi test kalsiy xlorid eritmasiga tegishli miqdorda natriy karbonat qo'shilganda yuz gramm cho'kma tushdi va to'rt malali eritma hosil bo'ldi dastlabki kalsiy xlorid eritmasining massasini aniqlang kalsiy xlorid yozamiz birinchi kalsiy xlorid plyus demak xlor katta bilan natriy karbonat bu yerdan hosil bo'ladi

kalsiy karbonat bir mol cho'kmaga tushgan reaksiya bo'yicha ham bir mol cho'kmaga tushishi kerak o'zi demak reaksiyada ishtirok etgan mollar ham reaksiya bo'yicha ishtirok etadigan mollariga teng ya'ni bir bir ikki bir endi dastlabki kalsiy xlorid eritmasining massasini hisoblang deyapti dastlab kaltsiy xlorid bo'lgan demak mana bu yerda bir mol kalsiy xlorid bo'lgan dastlab bir mol kalsiy xlorid yetmish birga qirq bir yuz o'n bir bo'ladi massasi kalsiy xloridni demak bir yuz o'n bir bu ichidagi faqat tuzni massasi endi hosil bo'lgan eritma to'rt malialli ya'ni ikki mol mana bu modda ikki mol modda necha gram suvda bo'ladi agar to'rt mol modda ming gramm suvda erisa ya'ni maliyal konsentratsiya bu bir kilogram erituvchida erigan moddani moli bu yerda bizga berilgan to'rt moliali deb ya'ni erituvchi hozir bizda masalamizda suv demak ming gramm suvda to'rt mol modda erisa to'rt molai bo'ladi bizga ikki mol hosil bo'lyapdi natriy xlorid ikki mol modda besh yuz gramm suvga to'g'ri keladi besh yuz gramm suvga to'g'ri keladi demak besh yuz gramm suv qayerdan kelgan mana bu natriy karbonatni ichidagi suv va kaltsiy xlorid ichidagi suv a yo'q bizga natriy karbonat qo'shilyapti demak natriy karbonat bu eritma deb aytilmayapti kaltsiy xlorid eritmasiga natriy karbonat qo'shilgan demak bunda suv yo'q hamma suv kaltsiy xlorid ichidan kelyapti demak kalsiy xlorid eritmasini ichida bir yuz o'n bir gramm bo'lgan va suvi besh yuz gramm bo'lgan demak hammasi bo'lib olti yuz o'n bir gram eritma bo'lgan dastlab d variant olti yuz o'n bir gramm bo'ladi